Keyingi vaqtlarda tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarga pul tikish bilan bog'liq va uning ortidan demak huquqbuzarliklar sodir etilishi bo'yicha jinoyatlar soni ortib bormoqda. E'tiborlisi, unga ayollar ham qo'shilmoqda. Yaqinda ayol kishi yashirincha turmush o'rtog'ining 500 million so'm pulini 1xbet o'yiniga tikib yubordi va yutqazib qo'ydi. Navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z boradi. Bugungi kunda internet hayotimiz uchun ko'plab imkoniyatlar yaratib berdi. Bu olam foydamizga xizmat qilishi bilan birgalikda katta hajmdagi zararlarini ham ko'rsatmoqda. Xususan, internet tarmoqlari orqali tavakkalchilikka asoslangan o'yinlar yoshlarning ongini buzib, ularni jinoyat sodir etishga undamoqda. Misol sifatida, joriy yil Samarqand viloyat Pastdarg'om tumanida o'z joniga qasd qilish holati qayd etildi. Buni holatni chuqurroq o'rganilganda o'sha tavakkalchilikka asoslangan o'yinga juda katta miqdorda pul tikish natijasida yosh bola qarzga kirib ketib qoladi va vaziyatdan chiqish uchun eng yaxshi variant deb o'z joniga qasd qilish tayinlaydi. Mana shu o'yinlarga mukkasidan ketish natijasida o'zini yashayotgan xonadonni qasddan nobud qilish yoki o'z joniga qasd qilish holatlari kuzatilyapti. Bu holatlar bizga signal berish kerak. Ya'ni biz yoshlarimizni bundan keyin bundan ham salbiy oqibatlar, bundan ham og'ir oqibatlar yuzaga kelishidan barvaqt oldini olishimiz kerak. Aniqlanishicha, bunday o'yinlar yoshlarning real hayotdan uzilib qolishiga sabab bo'ladi. O'sha tavakkalchilikka asoslangan o'yinlar va video o'yinlar bu yoshlarimizda igromaniya degan kasallikni keltirib chiqaradi. Ya'ni narkotik moddalarga mukkasidan ketish yoki spirtli ichimliklarga mukkasidan ketish kabi alohida bir kasallikni vujudga keltiradi. Mana shuni natijasida yoshlar ijtimoiy hayotdan chiqib, o'zini virtual hayotda tasavvur qila boshlaydi va o'sha virtual hayotda qahramonlardan o'ziga namuna olishni boshlaydi. Real hayotni ham o'sha o'yindagi kabi xato qilganda yana qaytadan boshlash imkoniyati bor degan tasavvur hosil bo'ladi. Qayd etilishicha, bunday o'yinlar ta'siriga nafaqat yoshlar, balki yosh kattalar, hatto xotin-qizlar ham tushib qolmoqda. Bir fuqaro murojaat bilan keldi. Murojaatini o'rganish davomida uni plastik kartasidagi 400 milliondan oshiq pul mablag'i noma'lum tarzda yo'qolganligi qayd etilgan edi. Biz ushbu murojaatni ko'rib chiqish davomida uning pul mablag'lari turmush o'rtog'i ayol kishi tomonidan tavakkalchilikka asoslangan 1xbet o'yiniga tikib yuborilganligi shu tarzda u pul mablag'larini yutqizib turmush o'rtog'ini plastik kartasidagi pullarni o'zlashtirganligi bu haqida o'zini turmush o'rtog'iga ma'lum qilmaganligi aniqlandi. Bundan ko'rinadiki, biz nafaqat yoshlar o'smirlar o'rtasida, balki barcha fuqarolar orasida, ayollar, qizlar, fuqarolarimiz o'rtasida targ'ibot tashviqot ishlarini kuchaytirishimiz kerak.